Davlatimiz rahbarining joriy yilgi Ramazon hayitini nishonlash to'g'risidagi qaroriga binoan ushbu ayyom ezgulik, xayru saxovat va shukronalik ruhida o'tmoqda. Bugun erta tongdan O'zbekistondagi barcha jome masjidlari hayit namozini ado etish uchun jam bo'lgan yurtdoshlarimiz bilan gavjum bo'ldi. Ma'lumotlarda keltirilganda bugun islom olami davlatlarining 90-95% aholisi qatori mamlakatimiz fuqarolari ham islomning 5 to'g'ri arkonlaridan biri bo'lgan ro'zayi ramazonni bir oy mobaynida tutib ushbu kunni hayit bayrami sifatida nishonlamoqdalar. Yaratganning o'ziga shukronalar bo'lsinki, mazkur sharofatli oy diyorimizda juda fayizli, qutbarakali keldi. 2000 dan ortiq masjidlarda taroveh namozlari o'qilib, 1000 dan ziyod jamiyatlarda Qur'on xatimlari ado etildi. Ushbu oy ulug'ligining yana bir hikmati bunday damlarda Qur'oni Karimning nozil bo'lganligidir. Hayit bayrami munosabati bilan qilingan ma'ruzada yurtimizda olib borilayotgan diniy va diniy qadriyatlar borasida amalga oshirilayotgan tadbirlar xususida o'zlarining fikr va mulohazalarini bildirdilar. Haqiqatan ham keyingi paytlarda ushbu sohadagi islohotlar har bir yurtdoshimizga faxr va iftixor tuyg'ularini inom etyapti. Negaki shu yilning o'zida Qur'on hamda hadis musobaqalari keng miqyosda o'tkazilib, unda nafaqat diniy yo'nalishda, balki boshqa soha vakillari ham o'zlarining bu boradagi bilim va ko'nikmalarini namoyish qilishga muvaffaq bo'ldilar. Haqiqatan bizning diyorimizda juda ham katta o'zgarishlar, islohotlar bo'lyapti. Hamma sohada bo'lyapti bu. Mana shular qatorida diniy sohamizda ham juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Diniy sohaga juda katta erkinliklar berilgani, muhtaram prezidentimizning qator farmonlari, qarorlarining chiqishlari, ayniqsa diniy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi farmonlari butun mo'min musulmonlarni xursandchiligiga, quvonchiga sabab bo'ldi. Vaqf xayriya jamg'armasi fondining tuzilishligi farmon bilan bu butun diniy sohada xizmat qilayotgan barchalarni maosh bilan ta'minlab beradi. Ularning ma'naviy, ma'rifiy holatlarini yuksaltirib beradi. Bundan qarang, qancha mana zakotlar, fitr sadaqalar bular to'plangani alohida hisob raqamiga bular joylarga, egalariga yetib boradi. Butun diniy sohada xizmat qilayotgan imom domlalarimiz bo'lsin, mudarrislarimiz bo'lsin, shu sohada xizmat qilayotganlarga Imom Buxoriy davlat mukofotining ta'sis qilinishi. Qarangki, bu ilgari imomlarga, diniy soha xizmatchilariga biron bir mukofot qilingan yo'q edi. Bu juda ham katta yangilik. Bu ulug' ayyomni mukammal bo'lishida yaqinda prezidentimizning tomonidan chiqarilgan Ramazon oyi haqidagi qarorlari xalqimizni nihoyatda yaxshi bir mamnunchilik bilan qabul qilib olinadi. Sababi 3 kun juma, shanba, yakshanba kunlari mana hayitni o'tkazish uchun juda katta tadbirlar o'tkazib turibdi. Jumladan respublikamizni mana shu kunlarda barcha xalqlari sayohatni amalga oshirib, Samarqand, Buxoro, qadimgi Xivani ko'rishga muvaffaq bo'lishadi. Men Zangiota tumanida tug'ilganman. O'sha yerda o'sib, unib, har yili Xastaman masjidiga kelib, shu yerda ziyorat qilib ketaman. Vilam mana Ramazon hayitini ham shu Xastaman masjidiga kelib o'qidim. Ramazon hayiti munosabati bilan shu kunning o'zida mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan turli din va konfessiyalar vakillari O'zbekiston musulmonlari idorasiga tashrif buyurdilar. Men butun O'zbekiston xalqini Ramazon hayiti bayrami bilan muborakbod etaman. Bu orqali ular yana bir bor qadriyat va an'analarning o'ziga xos tomonlarini namoyon etishga muvaffaq bo'lishyapti. Xudoga shukr, atrofimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lyapti. Yurtimizda mehr doim shunaqa bo'lsin. O'zbekiston xalqini Ramazon hayit bilan tabriklaymiz. Сегодняшний праздник хочу поздравить всех жителей Узбекистана особенно. Bugun Ramazon oyi yakunlanishi munosabati bilan bo'lib o'tayotgan bayram bilan tabriklayman. Mendan har doim chet elliklar kelganida O'zbekistonda turli konfessiyalar vakillarining do'st inoq yashayotganligini ko'rib hayratlanib, bular har doim shunday yashaydilarmi deb so'rashadi. Men ularga bu an'analar qadimiy ildizga ega, chunki xalqning samimiyati zamirida azaliy bag'rikenglik tamoyili qamrab olingan deya javob beraman.
beraman. Men yana bir bor yurtingiz ahlini bayram bilan tabriklayman. Poytaxtimizdagi Minor jami masjidida ham tongdan yurtdoshlarimiz bilan hujum bo'ldi. Bu yerga kelgan minglab musulmonlar yurtimizda tinchlik va barqarorlik bardavom bo'lishini tilab qo'llarini duoga ochdi. Ushbu dargohda ham namozxonlar uchun barcha shart va sharoitlar yaratildi. Minglab yurtdoshlarimiz ushbu go'zal maskanda erta tongdan ulug' oyning yakunlanishi munosabati bilan o'qilgan hayit namozini dildan shukuh ila ado etishdi. Mana muborak Ramazon oyini bir oy ro'zalarni tutib, payg'ambarimiz alayhisalomning hadislarida kelgandek, hayit kuni mana shu ro'zadorlarni mukofotlaydigan, Alloh taolo tomonidan ajr va savoblar beriladigan kun mana shu ro'za hayiti ekan. Xalqimiz ko'tarinki ruhda bu bayramni kutib oldilar va mana masjidlarimizda duolar qilindi. Mana shukrona so'zlar aytildi. Samarqand shahri markazida joylashgan Hazrat Xizr masjid majmuasi Markaziy Osiyoda eng qadimiy namozgoh sifatida e'tirof etiladigan mazkur majmuada keyingi yillarda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan keng ko'lamli obodonlashtirish bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Ramazon hayiti bayrami munosabati bilan erta tongdan mazkur majmua yurtimizning barcha hududlaridan kelgan mu'min musulmonlar bilan to'ldi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslari bilan birinchi marotaba hayit namozi ado etildi. Alloh subhanahu va taolo yurtimizdagi ana shunday fayz va barakotni, yurtimizdagi farovonligini bundan ham ziyoda qilsin. Kelgusi Ramazon oylariga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, katta-katta bir xursandchilik yutuqlar bilan yetishligimizni Yaratgan Parvardigorimiz hammamizga nasib etsin. Islom olamida alohida tilga olinadigan Payariq tumanidagi Imom Buxoriy majmuasiga ham erta tongdan minglab vatandoshlarimiz ibodat amallarini ado etish uchun jam bo'lishdi. Nuroniylar duoga qo'l ochib yurtimizga tinchlik, omonlik va farovonlik tiladi. Viloyatning barcha hududlarida o'tkazilgan bayram tadbirlarini yuksak saviyada xalqimizning mehr-muruvvat, oqibat, o'zaro yordam, sahobat kabi ezgu fazilatlar asosida o'tkazilishiga alohida e'tibor qaratildi. Shu kuni viloyatdagi 274 ta jami masjidlarda hayit namozlari o'qildi. Surxondaryo viloyatida ham Ramazon hayiti milliy qadriyatlarimizga mos yuksak saviyada nishonlanmoqda. Mahallalarda, qishloqlarda har bir xonadonda obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Ko'cha va xiyobonlar tozalandi, tarixiy obida va qadamjoylar qabristonlar atrofi tartibga keltirildi. Vohaning barcha, shu jumladan Termiz shahridagi Murj bobo jami masjidi bu yil har yilgidanda gavjum bo'ldi. Ramazon oyida o'zgacha qiyofa kasb etgan Termiz tumanidagi Manguzar jami masjidi ham namozxonlar bilan gavjum bo'ldi. Bu yerga kelgan ko'plab yurtdoshlarimiz emin erkin hayit namozini ado etib, bir-birlarini bayram bilan samimiy muborakbod etishdi. Mohi Mahbubning fayzu tarovati yuzlarida balqib turgan yurtdoshlarimiz Ramazon hayitiga yetkazganiga shukronalar keltirdi. Islom dinining quvvati deya ulug'lanadigan qadim Buxoroda xalqimizning mehr-oqibat, odamiylik xislatlari, ezgulik va saxovat, diniy bag'rikenglik fazilatlarini o'zida mujassam etgan Ramazon hayiti bayrami alohida ko'tarinkilik bilan nishonlandi. Ko'hna zaminning eng tabarruk manzillaridan biri Poyi Kalon majmuasidagi Kalon masjidi ham shu kuni ezgu niyatli iymon ahlini o'z bag'riga chorladi. Minglab yurtdoshlarimiz muborak oy xotimasi bo'lmish Eid Ramazonni o'zgacha shukuh bilan qarshi oldilar. Hayit namozlarini o'qib, bir-birlarini bayram bilan muborakbod etishdi. Erta tongdan Xorazm viloyatidagi barcha jami masjidlar, qadamjoylar Ramazon hayiti namozini ado etish niyatida kelgan namozxonlar bilan to'ldi. Har kim qalb amri bilan diniy amallarni bajarishga to'plandi. Urganch shahridagi Ko'zli ota jami masjidida hayit bayrami munosabati bilan mu'min musulmonlar ibodatni ado etishdi. Aslida Ramazon hayiti mehr-oqibat, xayr-saxovat bayrami hamdir. Viloyatda ham muborak kunning xayrli amallarini bajarish maqsadida qator xayr-saxovat ishlari qilindi. Urganch tumanidagi Tandirchi mahallasida qad rostlagan mana bu bino uy-joyga muhtoj nogironligi bo'lgan 4 ta oilaga bemisil quvonch baxsh etdi. Karnay surnay sadolari qo'ni-qo'shni qarindosh do'stlarni uy-joylarini topshirish marosimiga chorladi. Shu o'rinda alohida e'tirof etish lozimki, 3 xonali barcha shart-sharoitlarga ega shinam uy-joylar barcha zarur jihozlar bilan ta'minlangan. Turmush o'rtog'im 93-yilda olamdan o'tib ketgan. Rahmatan bemisil. Shu o'tirgan gullarim hammasi unutib ketgan, xudoyim. Bu yangi uyda yangicha hayot boshlashni orzu qilganman. Eng baxtli kunlarimni shu uyda bolalarim bilan o'tkazaman. Ana shunday fayz va futuhga to'la bayram shukuhi respublikamizning barcha go'shalarida davom etmoqda.